Assalomu alaykum yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Bugun ham e'tiboringizga qiziq va dolzarb mavzulardagi lavhalarni taqdim etamiz. Demak, ularning ayrimlari bilan tanishing. iyundan karantin bilan bog'liq cheklovlar soni ortdi. Toshkent shahrining aholi gavjum joylarida emlash punktlari tashkil etildi. Zomin ultra marafoni tafsilotlari. Toshkent shahar onkologiya dispanserida 2 milliard so'mlik moliyaviy xato kamchiliklar aniqlandi. Osiyo paralimpiya qo'mitasi prezidenti O'zbekistonga tashrif buyurdi. Dunyoning qator mamlakatlarida koronavirusning tarqalishi bilan bog'liq vaziyat yanada murakkablashmoqda. Dasturlarimiz orqali yoshlar daftari va unga kiritilgan o'g'il-qizlar ular bilan olib borilayotgan ishlar haqida xabarlar berib bormoqdamiz. Aziza Samiyeva ham yoshlar daftariga kiritilgan tengdoshlarimizdan biri edi va u haqida yoshlar telekanalida ko'rsatuv ham berilgan edi. Oradan ma'lum muddat o'tib, Aziza prezidentimiz tomonidan munosib taqdirlandi hamda unga barcha sharoitlarga ega yangi uy sovg'a qilindi. Hozirgi qurilayotgan avonali uylardan bizga ham o'zimiz uchun shaxsiy uy berishsa shuni xohlayman. Chunki hozir bu yerda ham ishlab turib ham yashayapmiz-da. Aziza Samiyeva haqidagi ko'rsatuv dastlab Yoshlar telekanali, so'ngra O'zbekiston 24 telekanali orqali efirga uzatiladi. Mazkur ko'rsatuvlarni ko'rgan davlatimiz rahbari Azizaga katta ishonch bildirib, uning orzularini amalga oshishiga ko'maklashdi. Ya'ni Azizaga poytaxtimizning Yangi Hayot tumani, Yangi Choshtepa mahallasi, O'zar ko'chasi 53-chi ko'p qavatli uydan xonadon sovg'a qildi. Mazkur uyni topshirish marosimida dastlab davlatimiz rahbarining Azizaga yo'llagan maktubi o'qib eshitildi. Qadrli qizim Azizaxon, beg'ubor yoshlik davringizda hayotning turli sinovlarini bardosh bilan yengib o'tayotganingiz, kelajakka umid va qat'iy ishonch bilan qarashingiz, o'zingiz kabi yoshlarga har jihatdan ibrat bo'layotganingiz meni ham davlat rahbari, ham ota sifatida hayotda to'lqinlantirdi. Azizaxon qizim, shuni bilingki, siz hech qachon yolg'iz emassiz. So'ngra Azizaga 3 xonali uyning kalitlari topshirildi. Azizaning onasi Abdullat Rahimovaning aytishicha, ularning shu kungacha o'z uylari bo'lmagan. Tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun ochilgan tikuvchilik sexida yashashgan. 12 yildan beri men yer uy joyiga muhtoj bo'lsam, bormagan joyim qolmadi. Ijtimoiy og'ir ahvolga tushib qolgan paytimizda dala bilan shug'ullandim. Mehnat qildik qizim bilan, ko'chatlar ekdik. Aksiga olib karantin paytida hamma daraxtlarimizni kesib ketishibdi. Biz uni uyolamizni yaxshi niyatlar qilib ekkandik-da. Endi ish boshlaymiz deb turuvdik. Yoshlar kanali orqali syomkalar boshlanib ketdi. Bizning xayolimizga kelmagan ishlar bo'lib ketdi. Keyin uni orqasidan 24 kanali keldilar, kelishdi. Shu bilan hayotimiz shunaqa tez o'zgarib ketdi, o'zgarishlar bo'lib ketdi. Biz hali ham o'zimizni ko'zimizga ishonmayapmiz nima bo'layotganiga, lekin juda ham baxtlimiz. Prezident administratsiyasiga va hamma yoshlar telekanali, O'zbekiston 24 kanali jurnalistlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Yashash sharoiti og'ir bo'lgani sabab Adolat opa ayollar, Aziza esa yoshlar daftariga ro'yxatga olinib, ularga 33 million so'mdan, ya'ni 66 million so'm imtiyozli kredit ajratiladi. 2021 yil menga omadli keldi. Men prezidentimizdan xursandman, ularga minnatdorchiligimni bildiraman. Mana hayotimda kutilmagan narsalar bo'ldi. Qachondir uyim bo'lishini rosa ham xohlaganman, chunki oyijonim bilan ko'p qiynalganmiz, har xil joylarda yashaganmiz. Teximiz alohida bo'lishini xohlardim. Uy joyimiz alohida bo'lishini rosa ham xohlaganman. Men niyatlarimga erishdim. Azizaning kelajakdagi orzulari katta. Kelgusida u tikuvchilik sexini kengaytirish niyatida hamda o'ziga o'xshab, yoshlar daftariga kiritilgan o'g'il-qizlarni ish bilan ta'minlamoqchi. Davlatimiz rahbarining bu tuhfasi uning kelajakdagi orzulariga erishishi uchun motivatsiya bo'lib xizmat qiladi. Gulnora Qorboyeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar. Dasturimizni koronavirus bilan bog'liq yurtimizdagi vaziyatga oid xabar bilan davom ettiramiz. 2021 yil 27-iyun holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 469 taga ko'payib, 109692 nafarni tashkil etmoqda. Shuningdek, 2 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etdi. Qonarli esa kecha kun davomida 774 nafar bemor sog'aygan. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida davolanayotganlar soni 3181 nafarni tashkil etmoqda.
So'nggi kunlarda mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari ortib borayotganligini inobatga olib, Sog'liqni saqlash vazirligining taklifiga binoan joriy yilning 25-iyun kuni bugungi kunga qadar Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy etilgan tartib va cheklovlarga qo'shimchalar kiritilgan edi. Maxsus komissiya qaroriga ko'ra 28-iyundan mazkur qo'shimchalar amalga oshirilishi belgilangan. Xo'sh, o'zgarishlar nimalardan iborat? Mutaxassislar bu holatni qanday izohlamoqda? Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Tashqari 40 darajada issiq, niqob taqish har qancha ortiqchalik qilmasin, bugun unga ehtiyoj bor. Chunki yana koronavirusga chalinganlar soni kun sayin yuqorilab bormoqda. Shu sabab karantin choralari yana kuchaytiriladigan bo'ldi. Bu cheklovlar asosan shu odamlarni ommaviy to'planish jarayoni bilan kechadigan joylar faoliyatiga bog'liq. Bu umumiy ovqatlanish korxonalari ular 50% gacha sig'imda faoliyat olib borishi va ertalab soat 8:00 dan kechqurunga 20:00 gacha faoliyat olib borilishi ko'rsatilgan. Shuning bilan birga jamoa tarzida namoz o'qishlarini ham ochiq joylarda, ochiq ayvonlarda o'tkazilishi ko'rsatib o'tilgan. Toshkent shahri bo'yicha ayrim cheklovlar bor. Bu Toshkent shahriga, demak, kirib kelishni cheklash. Toshkent shahriga kirish chiqish bilan bog'liq cheklovlar bekor qilingani yu o'z kuchida qolgani bo'yicha bahsli ma'lumotlar tarqaldi va oxir-oqibat qaror o'z kuchida qolgani aytildi. Boshqa bir tomondan olib qaraganda aholi orasida qaror bilan bog'liq e'tirozli savollar ham yuribdi. Shulardan biri nega aynan 8:00 dan 20:00 ga qadar umumiy ovqatlanish korxonalariga ruxsat berilgan? Bu payt koronavirus xavf solmaydimi? To'g'ri fikr. Xohlagan vaqtda yuqilishi mumkin. Faqat bu yerda muloqotni davrini va odamlarni shu ko'proq kechqurunda uzoqroq bir-biri bilan muloqot qilish yuqoriligi. Bu umumiy ovqatlanish korxonalariga borib dam olish uchun emas. Odam o'zini hayotini davom ettirish uchun, demak, qandaydir miqdordagi ovqatni iste'mol qilish uchun borish kerak. Bizda uni teskarisi ham ko'rishimiz mumkin. Borib soatlab bir-biri bilan muloqotda bo'lishi va buning natijasida, demak, ko'chadan uyga kasallikni olib kirish holatlari borligi sababli ham bu narsa joriy etildi. Ro'parosa bir yil oldin hatto uydan chiqishga ham imkon yo'q edi. Iyul oyi yaqinlashishi bilan ko'pchilikda yana shunday holat qaytalanmasmikan degan xavotir va hadik paydo bo'lmoqda. Kasallanish ko'rsatkichlarining tobora ortishi bunga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, bu xavotirlar qanchalik o'rinli? Bilasizmi, o'tgan yilgi iyun, avgust oylaridagi bizga tayyorgarligimiz hozirgi tayyorgarligimiz darajasi emas. Ya'ni joylarni tayyorgarligi ham, mutaxassislarni tayyorgarligi ham, odamlarimizni o'zida ham yetarlicha tushuncha yo'q edi. Hozir mana bugun ertalabdan agar ishga kelayotganimda shu kuzatdim. Juda ko'pchilik niqob taqishni boshlagan. Bu demak, odamlarimizga agar tushuntiradigan bo'lsa, odamlarimiz o'zi qabul qiladi buni. Qabul qiladi va bunga rioya qiladi. Kasallikni avj olmasligi va lockdown e'lon qilinmasligi uchun ham biz, demak, shu niqob taqishni qo'lni antiseptik bilan zararsizlantirish yoki sovunlab yuvib turishni hamda kereksiz joyga tashrif buyurmaslik va ijtimoiy masofani saqlashni birinchi o'ringa qo'yishlarini so'rar edi. To'g'ri, hammamiz ham oldingidek virussiz erkin kunlarni sog'inganmiz. Biroq birlashmay turib hech bir yovni yengib bo'lmaydi. Shunday ekan, har birimiz o'z qarorimiz faqat o'zimiz uchun emas, barcha uchun deya bilmog'imiz zarur. Nargiza Bobojonova, Asror Ibrohimov, yoshlar. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Respublika maxsus komissiyasining qarori karantin cheklovlaridangina iborat emas, balki 28-iyundan xavf guruhiga mansub aholi qatlamlari bilan birgalikda Toshkent shahri aholisining 18 yoshdan katta bo'lgan barcha qatlamini davlat budjeti mablag'lari hisobidan ixtiyoriy tarzda ommaviy emlash ham ko'zda tutilgan. Ushbu jarayonning keng ko'lamda tashkil etish uchun Toshkent shahrining aholi gavjum nuqtalarida qo'shimcha emlash punktlari tashkil etildi va ularga oilaviy poliklinikalarning demak emlash uchun maxsus xodimlari biriktirildi. Muxbirimiz Nargiza Bobojonova ayni jarayonlarda ishtirok etdi. Har kuni deyarli bu kabi savdo majmualari yoki bozorlarga tushamiz va kerakli xaridlarni qilamiz. Endilikda siz bozor yoki bu kabi yirik savdo majmualariga tashrif buyuradigan bo'lsangiz, nafaqat xarid qilishingiz, balki koronavirusga qarshi emlanishingiz ham mumkin.
Bu albatta aholiga yanada qulaylik yaratish, ularni vaqtdan yutishi va ortiqcha bahonalar qilmasdan COVID-19ga qarshi vaksina bilan emlanishi uchun qilinmoqda. Hamyurtlarimiz buni qanday qabul qilmoqda? Kelishyapti, so'rashyapti, qiziqishi, bir xilla Xitoy olamiz, mayli olamiz, o'zimiz palkiniki deyapti. Bir xillari Rossiyskiyni xohlashyapti, Rossiya Sputnikki. U 8 ta berishgan vaksinani 2 ta qildik hozircha. Olish tartibi mana masalan Xitoyiki 3 marta qilinadi. Davlenani o'lchab, pulsini o'lchab, saturatsiyani o'lchab qilinadi. 21 kunda yana chaqiramiz. 21 kundan keyin 3-chisini olishadi. Uni ham chaqiramiz, o'zimiz qilishadi. Keyin undan keyin xabar olib turamiz. 10 kun xabar olib turamiz. Ahvoli qanaqa, issig'i chiqmayaptimi? Sekin asta hamyurtlarimiz bundan xabar topib, ishonch bildira boshlagani quvonarli albatta, ammo yaratilayotgan sharoit ularni qoniqtiryaptimi? Ну, я думаю, что нам так не надо. Надо где-то, чтобы было место определенное, закрытое место. Ochiq joydami? Iloji bo'lsa, yo'q. Ochiq joyda olmagan bo'lardi. Yopiq joyda, dezinfeksiyaxonalarda qilgan ma'qul deb o'ylayman. Doim qarama-qarshi fikrlar bo'lishi tabiiy. Kimdir sharoitlardan norozi bo'lsa, kimdir xursand bo'lib undan foydalanmoqda. Poytaxtimiz bozorlarda bo'lib bunga amin bo'ldik. Umumiy holatim yaxshi, o'zimni yaxshi his qilyapman. Nima bo'lishini vaqt ko'rsatadi. Barcha mutasaddilarga faollik uchun minnatdorlik bildiraman. Vaksina bilan emlanish bo'yicha ijobiy fikrdaman. Busiz iloji ham yo'q. Odamlar vaqtini o'tkazmay emlanishi tarafdoriman, chunki bu ishlar bizning sog'lig'imiz uchun zarur. Bugun koronavirusdan yagona himoya sifatida ko'rilayotgan vaksina barchani birdek qamrab olyapti deb ayta olmaymiz. Garchi u aholiga yanada yaqinlashtirilayotgan bo'lsa-da. Yo'q, hali olishga tayyor emasman. Nimaga? Chunki sog'lomman-da. O'zingizga ishonasiz? O'zimga ishonaman. Jismoniy mehnat qilyapman pastani. Ha, produkt oldim mana mana-da. Bozorda tashkillangandan oldim. Mana yaxshi his qilyapman o'zim. Yaxshi ekan. Bunaqa odamga ziyon yo'q. O'zimni sog'lig'im uchun kerak-ku baribir. Yo, olish niyat bor, olmoqchiman. Men olgan yaxshi, oz ko'payib ketyapti koronavirus. Kere, menimcha. Bugun har birimiz nimadan qo'rqishimiz kerakligini bilmay qolgan bir vaziyatdamiz. Koronavirus xavfi yoki vaksinaning ehtimoliy nojo'ya ta'sirlari. Sizningcha qay biri xavfliroq siz va yaqinlaringiz uchun? Buni yana bir karra o'ylab ko'ring. Sizning qaroringiz siz va hatto biz uchun ham muhim. Nargiza Bobojonova, Asror Ibrohimov, yoshlar. Keyingi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda onkologiya yo'nalishi bo'yicha xastalangan bemorlarning norozi kayfiyatdagi murojaatlari ko'zga tashlanmoqda. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining ma'lumot berishicha, respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining Toshkent shahar filialida 2 milliard so'mlik moliyaviy xato kamchiliklar aniqlangan. Holat yuzasidan jinoyat ishi ochilgan va muassasa rahbari lavozimidan chetlatilgan. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi vakillari shu kabi muammolarning kelib chiqish sabablarini o'rganish maqsadida onkologiya markazining Toshkent shahar filialida bo'lib vaziyatni atroflicha o'rganishdi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra 2019-2020 yillarda onkologik kasalliklar bilan og'rigan 200 nafarga yaqin bemorlar tibbiyot sohasi bilan bog'liq muammolar yuzasidan yuqori tashkilotlarga murojaat yo'llagan. Onkologiya markazining Toshkent shahar filialida bo'lgan deputatlar shunday muammolarning kelib chiqish sabablarini o'rgandilar. Shifoxonada rahbar vazifasini vaqtinchalik bajarib turgan Odil Abduraimovning ta'kidlashicha, buxgalteriyada alohida xo'jalik hisobi bo'lmagan va faqat byudjetdan ajratilgan mablag' hisobiga faoliyat yuritayotgan kasalxonadagi muammolarning aksariyatiga moddiy yetishmovchilik sabab bo'layotgan ekan. Shunaqa muammolar borki, bu Sog'liqni saqlash vazirligi yoki bo'lmasam shahar sog'liqni saqlash vazirligi bog'liq emas, mening fikrimcha. Mening fikrimcha hokimiyat, davlat organida xalqimiz, masalan, bitta nur apparatimizning istochniki deydi, o'sha nur chiqazadigan kobalt yadrosi. Shuni almashtirish kerak, uning muddatidan o'tib ketgan uni. Shuni almashtirish kerak, shunga 2 milliard pul kerak, срочно. Shunasmi, uni MAGATE degan organizatsiya bor, o'sha nur apparatlarini ishlab chiqazadigan. Uni qo'yish ham, olib kelish ham hammasi ularning bo'ynida. O'zbekistonda unaqa mutaxassislar yo'q, uni olib kelib qo'yadigan. Xalq vakillari muassasadagi texnik uskunalar bilan bog'liq muammolarni o'rganish jarayonida uskunalarni tuzatadigan mutaxassislarning yetishmasligi va ularga to'lanadigan xizmat haqini topish qiyin kechayotganligiga oid vaziyatga ro'baro' bo'lishdi.
Deputatlar shuningdek bemorlar davolanayotgan xonalarga ham kirib, ularning ahvolidan xabar olishdi. Bemorlarning aksariyati shifokorlar faoliyatidan nolimadilar. Ular ham muammolar asosan davolash uskunalarining yetishmayotganligi va mavjud bo'lganlari esa ta'mirga muhtoj ekanligi bilan bog'liqligini ta'kidladilar. Guvohi bo'lganingizdek, mazkur muammoni birgina shifoxona vakillarining o'zi bilan hal qilishning imkoni yo'q. Deputatlar ham vaziyatni atroflicha o'rganib chiqqanlardan so'ng mazkur masalalarni yuqori tashkilotlarga yetkazishlarini va lozim bo'lgan taqdirda shifoxona uchun mablag' ajratilishida o'zlari bosh-qosh bo'lishlarini bildirdilar. Nodirbek Shamsiddin, Rahmatulla Qudratov, yoshlar. Toshkent shahridagi Alisher Navoiy nomli Davlat akademik katta teatri old maydonida O'zbekistonning iste'dodli yoshlarini tahsin mukofoti bilan taqdirlash marosimi tashkil etildi. Mazkur mukofotga ilm-fan, sport, xalqaro aloqalar, madaniyat, innovatsiya, tibbiyot va boshqa sohalarda mamlakat rivojiga katta hissa qo'shgan yetakchi yigit-qizlar ega bo'ladi. To'g'ri aytasiz, shuning bilan birgalikda yoshlar uchun ko'p ishlarni amalga oshirgan, jumladan o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yib, insonlar hayotini saqlab qolganlar ham chetda qolmaydi. Ayni fursatlarda taqdirlash marosimi va katta konsert dasturiga tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Konsert dasturi boshlanish arafasida va bugun kun davomida COVID-19 epidemiyasi bilan bog'liq bo'lgan lavhalarni bizga tayyorlab bergan hamkasbimiz, muxbirimiz Nargiza Bobojonova konsert dasturiga yetib borganlar va qizg'in jarayonlardan bizni ham boxabar qiladilar. To'g'ridan to'g'ri efirda. Assalomu alaykum. Nargiza, marhamat, jonli efirdasiz. Eshitamiz sizdan tafsilotlarni. Rahmat studiya. Tahsin bu tahsinga loyiq, o'z sohasining yetkilari va yosh bo'lishga qaramasdan katta shijoat sohiblariga topshiriladigan mukofot va ayni damda uni taqdirlash marosimi, uni o'z egalariga topshirish uchun mana katta taraddudlar ko'rinmoqda. Alisher Navoiy teatrining qarshisida barcha yoshlar uchun ochiq osmon ostida sharoitlar yaratilgan holda taqdirlashga tayyorgarliklar avjida ketmoqda. O'tgan yili pandemiya sababli bu mukofot o'z egalariga topshirilgan emas. Shunday bo'lishga qaramasdan bu yil u egalarini kuttirmadi. 21 nafar yosh va 6 ta jamoaga topshirilishi kutilayotgan mukofot va u haqida biz ayni damda mutaxassis bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu yil mukofot kimlarga topshiriladi va unga loyiq ko'rilgan yoshlar orasida kimlar bor? Tahsin mukofoti bugungi kunda nafaqat yoshlarning sevimli mukofoti, balki butun xalqimiz uchun qadrli mukofotlardan biri bo'ldi. Bu juda ham bir tahsinga sazovor haqiqatdan ham holat bo'ldi va mana shu yoshlarni tanlash jarayonida biz aynan mana shu 2 yil davomida 2020-2021 yillar davomida o'zining faolligi bilan yoshlarning ijtimoiy, siyosiy, umuman barcha jabhalarda, tibbiy voqealarda o'zlarini hissa qo'shgan yoshlarni tanlashga harakat qildik. Nomzodlar juda ham ko'p edi, ammo ularning ichidan ham tanlash ham juda ham murakkab bo'ldi va o'zingiz ham guvohi bo'lasiz hali jarayonlarda eng munosib yoshlar, eng munosib jamoalar va mana shu yoshlarni hayotiga bevosita daxldor bo'lgan, jumladan masalan Qo'rqma kitobining muallifi bugun bunda juda ham yaxshi bir treyler asar sifatida juda ham mashhur bo'lgan kitob va yana qolaversa onalar maktabini asoschisi, umuman olganda bir yurtimiz, xalqimiz uchun, aynan yoshlar uchun bir faollik ko'rsatgan xalqimiz farzandlari, xalqimiz vakillari bugun taqdirga sazovor bo'lishadi. Tahsinga loyiq ko'rilgan yoshlarni tahsin bilan birga yana nima kutyapti? Albatta, ularni mana shu mukofotni statuetka, diplom va juda ham ajoyib bo'lgan yana surpriz sovg'alarimiz ham bor. Tahsinga sazovor bo'lishning o'zi ham menimcha mana shu xalqning e'tirofi, yoshlarning e'tirofi. Bundan ortiq sovg'a menimcha yoshlarga ham kerak bo'lmaydi, hojati ham bo'lmaydi. Albatta, so'zingizda jon bor va tahsin va tondoshlari, yurtdoshlari va butun yoshlar oldida tahsinga sazovor bo'lish har bir yoshning orzusi nazarimizda. Ilohim har bir yoshga nasib qilsin. Biz esa bu jarayonni kuzatishda davom etamiz. Yaqin soatlarda u boshlanadi va katta tantana tarzida tahsin sazovor bo'lgan yoshlarga tahsinlar topshiriladi. Biz esa bu jarayonni bevosita kuzatamiz. Bizda hozircha shular. Studiya, rahmat. Sizga katta rahmat, Nargiza. Muhtaram muxlislar, demak, tahsin 2021 yoshlar mukofotining taqdirlash marosimi va konsert dasturini yoshlar telekanalida jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Dasturimiz davom etadi. 27 iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan mamlakatimiz bo'ylab turli tadbirlar tashkil etildi. Soha rivojiga hissa qo'shgan matbuot va jurnalistikada fidoyilik ko'rsatib faoliyat olib borayotgan ko'pchilik ijodkorlar turli tashkilotlar tomonidan
mukofotlandi. Muxbirlarimiz ana shunday tadbirlarda ishtirok etishdi. Toshkent viloyati hokimligi tashabbusi bilan viloyat hayotiga doir ijtimoiy-siyosiy jarayonlarni teleradio, internet va bosma nashrlarda yoritish bo'yicha tanlov e'lon qilingan edi. Mazkur tanlovda g'olib bo'lgan bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillarini taqdirlash marosimi hamda 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. Tadbir doirasida viloyatda amalga oshirilayotgan siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy islohotlarni yoritishga hissa qo'shgan jurnalistlar 5 yo'nalish bo'yicha taqdirlandi. Tanlov ommaviy axborot vositalarining barcha sohalarida, ya'ni televideniya, radio, matbuot yo'nalishi hamda fotojurnalistika va ijtimoiy tarmoqlar, ya'ni bugungi kunda ommalashib ulgurgan internet jurnalistikasi yo'nalishlarida tashkil etilgandi va bu ijodkorlar o'zlarining ijod mahsullaridan 5 namuna tashlab berish kerak edi va mana shu namunalar asosan saralab olinganlari g'oliblikda tavsiya etilgan. Ma'lumot berilganidek, Toshkent viloyati hayotiga doir jurnalistik materiallar tanloviga 1000 yaqin ijodiy ishlar qabul qilingan. Yakunida ularning 15-tasi tanlovda hay'at a'zolari tomonidan tanlab olindi. Adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligida matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan o'tkazilgan matbuot anjumanida ham soha vakillarining mehnati e'tirof etildi. Xususan, so'nggi 6 oy ichida agentlik vakillarining telelavhalar, ko'rsatuvlar, tokshoulardagi ishtiroki, ijtimoiy sahifalardagi chiqishlari, sohaga oid masalalar muhokamasi bo'yicha radio eshittiruvlar ko'lami kengaygani aytildi. Bunda matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari ning ko'magi katta ekani alohida ta'kidlandi. Anjumanda ham o'tgan davr mobaynida agentlik faoliyatini yoritishda faollik ko'rsatgan jurnalistlar va blogerlar munosib taqdirlandi. Ularning kelgusidagi mas'uliyatli vazifalarini bajarishida yaxshi tilaklar bildirildi. Maqsud Ashrimboyeva, Ilyos Samonov, Yoshlar. Joriy yilning noyabr oyida Samarqand xalqaro xayriya yarim marafoni o'tkazilishi reja qilingan bo'lib, jam 3 bosqichda o'tkaziladigan ushbu marafonning birinchi bosqichi Jizzax viloyatining Zomin tumanida bo'lib o'tdi. Zomin ultra madaniyat, san'at va sport marafoni tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Zomin tumani dengiz sathidan 2400 metr balandlikda tog'lar bag'rida joylashgan suhfa tekisligi. Marafon o'ziga xos tabiatga ega mana shu tekislikda start oldi. Dastlab ertalab soat 7:00da 50 km masofani ko'zlagan 35 nafar ishtirokchilar o'zaro bahsga kirishdilar. Zomin ultra marafoni bu birinchi marta bo'lishi, ya'ni 2400 metr balandlikdagi marafon. Bizolimizki bu bugun tarixiy kun. Va bu doimiy bo'lishi kerak. Bu ultra degani ham shu marafonlar 40 km bo'lsa, ultra bo'lgani uchun 50 km va undan yuqori bo'ladi. Biz birinchi bosqich 50 km boshlandi. Marafon ishtirokchilarini qo'llab-quvvatlash maqsadida har 5 km masofaga mana bunday burchaklar ham tashkil etilgan bo'lib, unda volontyorlar xizmatlaridan foydalanildi. Kayfiyat va jo'shqinlik, yoshlik va uzoq yillik tajriba jam bo'lgan marafonda respublikamizning turli hududlaridan, shuningdek 15 davlatdan jami 1000 yaqin sportchilar va havaskorlar, diplomatik korpus vakillari ham ishtirok etishdi. ...21-12 kilometrga yugurish, shuningdek 2 kilometrga skandinavcha yurish musobaqasi bir vaqtda boshlandi. Ishtirokchilar orasida professional sportchilar qatorida yoshi kattalar va jajji bolajonlarning ham borligi marafondan ko'zlangan sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadini yana bir bor namoyon etdi. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Yo'q, rahmat. Hozir necha kilometrga qaysi masofaga? 2 km. 2 km-ga skandinavcha yurish. U menga pomoshnik. Yordamchi bor. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, bemalol. 10 kilometrga yugursam ham bo'lar ekan. Bolalarim yugurayapti 10-20 ga. Men birinchi marta qatnashayotganim uchun o'zi ekoparkda yugurib turaman. 2 yildan beri shu uchun marafonda birinchi marta qatnashdim. Finishga yetib kelgan ishtirokchilar olqishlar va medallar bilan kutib olindi. Dastlab 2 kilometr, shundan so'ng 10 va 21 kilometrga yurgan ishtirokchilar navbati bilan finish chizig'ini kesib o'tishdi. Qayerdan keldingiz? Amerikada, Pensilvaniya shtatida. Dasturchiman. Uber kompaniyasida ishlayman, dasturchiman. O'zim Toshkent viloyatidan, men Angren shahrida tug'ilganman. Zominga birinchi marta kelishim. Ajoyib dahshat. Men kutgandan ancha qiyin bo'ldi. O'zim Toshkentda yugurib tayyorlangan edim. Lekin bu yoqdagi mana bu elevation deydi, ko'tarilish tushish
ancha qiyin bo'ldi. Keyin men o'zim yugurganman. Bu yerda boshqalarga qarshi yugurasiz. Ancha mazza. Tog'li hudud bo'lgani sababli ishtirokchilarda ma'lum qiyinchiliklar kuzatilgani rost. Ayniqsa 10, 21 va 50 km masofani bosib o'tganlar buni yaqqol sezishdi va bu ularning tajribasi yanada oshishiga xizmat qildi. 50 km masofani murakkab tog' yo'li qiyinchiliklariga qaramay birinchi bo'lib bosib o'tgan ishtirokchining quvonchiga barcha kuzatuvchilar va musobaqaning boshqa ishtirokchilari ham sherik bo'lishdi. Juda ajoyib bo'ldi. Qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Hammaga rahmat. Karyeramdagi birinchi 50 km bo'ldi. Bundan oldin ko'plab marafonlarni yugurganman. Lekin bunisi birinchi marta bo'ldi. Trassa ajoyib. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishni maqsad qilgan marafon yuqori kayfiyat va jo'shqinlikda bo'lib o'tdi. Rejaga ko'ra galdagi manzil Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani bo'lib, sentyabr oyida o'tkaziladigan New Star marafoni va noyabr oyida Samarqandda o'tkaziladigan xalqaro xayriya yarim marafoni bo'ladi. Osiyo Paralimpiya qo'mitasi prezidenti O'zbekistonga tashrif buyurdi. Futbol haqida. Futbol bo'yicha Yevropa chempionati Portugaliyasiz davom etadigan bo'ldi. Oldinda shu va boshqa sport xabarlari bilan tanishishingiz mumkin. Shu kunlarda yurtimizda Osiyo Paralimpiya qo'mitasi prezidenti Majid Rashid boshchiligidagi delegatsiya mehmon bo'lib turibdi. Dastlab mehmonlar Toshkent xalqaro aeroportida qator sport tashkilotlari mutasaddilari tomonidan munosib kutib olindi. Qayd etish kerak, Osiyo Paralimpiya qo'mitasi prezidenti tashrif doirasida poytaxtimizda tashkil etilgan qator tadbirlarda ishtirok etishi ko'zda tutilgan. Jumladan ularning biri Mirzo Ulug'bek nomidagi markaziy istirohat bog'ida O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi, O'zbekiston Milliy Paralimpiya qo'mitasi va yana bir necha tashkilotlar hamkorligida ilk marotaba inklyuziv marafon sayl festivali o'tkazildi. O'zbekistonda paralimpiya harakatiga davlat miqyosida e'tibor qaratilayotgani, sportchilaringiz tomonidan qo'lga kiritilayotgan natijalarda aks etyapti. Bunday yutuqlar o'z-o'zidan bo'lmaydi. Qachonki barcha birgalikda harakat qilsagina shunday samara beradi. Istirohat bog'i bugun har doimgidan gavjum edi. Bu yerda jami 800 nafardan ortiq ishtirokchi marafonda qatnash niyatida jam bo'ldi. Bellashuvlarda 500 nafar nogironligi bo'lgan shaxslar, volontyorlar hamda homiy tashkilotlar faol ishtirok etishdi. Xullas, boqqa yig'ilganlar haqiqiy bayramga guvoh bo'lishdi. Bu tadbir asosiy maqsadi bu motivatsiya. Mana shu o'sayotgan yoshlarimiz uchun, chunki bizda aynan bu tadbirga motivatorlarni chaqirdik, paralimpiyachilarni, chempionlarni, hamda san'at yo'nalishida ham rassomlarimiz, mashhur rassomlarimiz chaqirdik. Bu yerda juda ko'p tochkalar bor, bu yerda brail tochkalari bor. U yerda xohlagan inson brail yozuvni o'rganishi mumkin. Surda tochkalarimiz bor. U yerda surda tilida eshitmaydigan insonlarning tilida o'zini ismini aytishi mumkin. Biz o'sha ularni dunyosi bilan hammani tanishtirmoqchimiz. Festival doirasida tennis, badminton va yana bir necha sport turlari bo'yicha musobaqalar ham bo'lib o'tdi. Inklyuziv marafon sayli yakunida ishtirokchilar uchun konsert va ko'ngilochar dasturlar namoyish etildi. Poytaxtimizning Jar sport majmuasida Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida sportning 12 turi bo'yicha musobaqa o'tkazilmoqda. Mazkur musobaqa Yoshlar ishlari agentligi hamda Turizm va sport vazirligi hamkorligida 28-29 iyun kunlari o'tkazish rejalashtirilgan. Unda Sport Fest 2021 dasturi asosida bellashuvlar tashkil etilgan bo'lib, sportning futbol, voleybol, basketbol, badminton, qo'l jangi, street workout, arm wrestling, shaxmat, bahodirlar o'yini va stol tennisi bo'yicha bo'lib o'tadi. Bilyapsizmi? Raqibim Toshkent viloyatidan. Jang yaxshi bo'ldi. Raqibim ba'zi bir kuchli ekan kurashga. Men berishga qo'ymadim. Yutdim. Musobaqada mamlakatimizning barcha hududlaridan kelgan sportga oshno yoshlar ishtirok etishdi. Unga jami 154 nafar hududiy bosqichlarda g'olib bo'lgan sportchilar va 1000 nafardan ortiq band bo'lmagan yoshlar jalb qilindi. Eslatib o'tamiz, musobaqada g'olib bo'lgan sportchilarni taqdirlash marosimi 29-iyun kuni Jar markaziy o'yingohda o'tkaziladi. Bizda hozircha shular, voqealar rivojini yangi davr dasturlari orqali kuzatib boring. Yoshlar teleradio kanali o'z taqdimlarini davom ettiradi. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling. Xayr.